Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Surxondaryo viloyati Saraysuv tumani payshanba bozorlaridan syomkani boshladik. Bugungi sana 9-aprel 2006-yil. Bugun bozorimizda smetallar tozalari chiqqan. Momoda smetal kerak odamlar ko'rishlari mumkin, juda ham tozalar chiqqan alhamdulillah. Bu smetal sotiladigan kun bo'ladi. Saharlab mana shunday smetallarim chiqqan. O'rtalari mana kattalari. Videolarimizni tomosha qilib, like bosishni unutmanglar. Inshaalloh sizlar uchun chiroyli videolar qo'yib boramiz, xudo xolasa. Mana shu smetallarning oldi taraflaridan ham ko'rsatamiz mana. Bahosi necha pul aytasizlar? Bahosi 50 million baho aytilyapti, xudo xolasa. Necha pulga sotilganligi, taroziga bugun necha pul narx bo'ladi, hammasi haqida to'liq ma'lumotlar beramiz. Mana smetal zo'rlar. Bu bozorimizda mollar turishchilari juda ham yaxshi.